Mana minoksidil zakaz qiluvdik. Qaracha kimdan? Sultonov Abdulla degan akamizdan kelgan. Mana hammasi shahar, qishloq joyigacha o'zimiz joygacha olib kelib berishdi. Mana akamga rahmat. Bosha zakaz berdi, internetda o'zlaring bilasizlar, har xil narsalar bor, kimyadir ishonish kerak, kimyadir ishonmaslik. Lekin biz avval shu narsani sinab ko'rdik, bu hammasi ishonchli. Tversk oblast, Vishnevolovskiy, Solnichniy degan hammasigacha Aziz Usmonov nomiga o'zimiz nomimizga Sankt-Peterburgdan mana 4-5 kunga keldi. Peterburg metrosida Shirakayev o'zbekistonlik poyezd yo'liga yotib oldi. Rossiyaning Sankt-Peterburg shahar metrosida mast holatdagi O'zbekiston fuqarosi poyezd harakati 10 daqiqaga to'xtab qolishiga sababchi bo'ldi, deb yozadi konkretno.ru. Staraya deревня bekatida poyezd yo'liga odam yotib olgani haqidagi xabar favqulodda xizmatlarga 31 dekabr kuni 21:40 da kelib tushgan. Poyezdlar harakati 21:38 dan 21:48 gacha to'xtab qolgan. 34 yoshli O'zbekiston fuqarosi politsiyaga piketiga olib borilgan. Muhojir Peterburgda vaqtinchalik ro'yxatdan o'tganligi haqidagi hujjatini ko'rsatgan, unga nisbatan ma'muriy qonunbuzarlik haqidagi bayonnoma tuzilgan. Hozir zakazimizni oldik aka, minoksidil reklama qilgan ekansizlar, YouTube'dan ko'rib oldik, bizda ham shunga ozgina problemamiz bor edi. Shunga qarshi oldik aka, endi xudo xolasa natijasini ko'ramiz. 4 kunda yetib keldi Moskvadan Orenburg shahriga aka. Yaxshi ekan minoksidil, yana sutdim. Ikki oyga ta'sir qildi menga. Umuman yo'q edi soqolim. Hozir soqolingiz umuman yo'q-da o'sha. Hozir 1 oyda, 2 oyda qanchada bo'ldi hozir? 1.5 oyda yaxshi bo'ldi. 1.5 oyda shu holatga keldi. Iloji bo'lsa bundan yaqinroq ko'rsatsangiz.